Kasal bo'lib qoldingmi? Meni debmi? Iltimos. Agar xafa qilgan bo'lsam, meni kechir. Nima uchun? Nima uchun Li Suxo meni yaxshi ko'rmaydi? Бегал так упрямо, если бы не твой милый голосок. Men esa, Bo'ldi, jim. men axir uni, Jim bo'l deyapman. men Li Suxoni sevaman. Jim bo'l deb aytgandim-ku. Men hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylagandim. Ammo yuragim В 6 утра фотография твоя. Bu gapni menga aytmasang yaxshiroq bo'lardi. Горят воспоминания Qani, bu yoqqa kelchi. о тебе. У камина в 6 Yig'lagan odam chiroyli emas, bilasan-ku o'zing ham. Yig'lama deyapman. И все твои Bo'ldi, unut. Meni pardozimni buzib qo'yasan. Да.